Joriy yilning 14-iyul kuni Oqdaryo tumani hokimining tegishli qaroriga ko'ra, Boboyev Dilshod Tolibjonovich Oqdaryo tumani hokimining ma'naviyat va davlat tili masalalari bo'yicha maslahatchisi lavozimiga tayinlangan. Tayinlovga qadar Dilshod Boboyev tuman hokimi Temur Mahmudov bilan birga Samarqand viloyati kambag'allikni qisqartirish va bandlik bosh boshqarmasida ishlagan. Dilshod Boboyevni hokim bilan birga faoliyat yuritganini hisobga olsak, bu tayinlovdan ajablanmasa ham bo'ladi. Ammo uni Samarqand iqtisodiyot va servis institutining ijtimoiy-iqtisodiy soha mutaxassisligi bo'yicha tamomlagani negadir davlat tili bilan bog'liq birorta qarorning mantig'iga to'g'ri kelmayapti. Viloyat hokimining davlat tili bo'yicha maslahatchisi Sherali Temirov mazkur holatga quyidagicha izoh berdi. Davlat tili bo'yicha maslahatchi lavozimiga filologdan tashqari gumanitar soha vakillarini olsa ham bo'ladi. Lekin bu nomzod gumanitar emas, ijtimoiy-iqtisodiy soha bo'lgani uchun e'tiroz bildirganmiz. Ayni paytda bu masala ko'rib chiqilmoqda. Yaqin kunlar ichida mazkur masala tugatiladi, deydi Sherali Temirov. Ushbu masala yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligining Samarqand viloyat bo'limi boshlig'i bilan ham bog'landik. Agentlik rahbari holat yuzasidan o'rganish ishlari olib borayotganligi, tez orada batafsil ma'lumot berishini ma'lum qildi. Dilshod Boboyevning hokimiyatda davlat tili bo'yicha qay darajada maslahat berishi bizga qonog'u, ammo o'z vaqtida Samarqand viloyati kambag'allikni qisqartirish va bandlik boshqarmasida og'ir mahallalar bilan ishlash va oilalarni kambag'allikdan chiqarish dasturlarini muvofiqlashtirish sho'basi boshlig'i lavozimida ishlaganini hisobga oladigan bo'lsak, uning Oqdaryo tuman hokimligida katta ehtimol bilan aynan shu masalalar bo'yicha Temur Mahmudovga yordam berishi o'ylangan bo'lsa ajab emas. Agar ushbu lavozim Argosga chiqarilmasdan turib, tuman hokimi tomonidan birdaniga tayinlov amalga oshirilgan bo'lsa, demak bu yerda katta ehtimol bilan biz taxmin qilgan masalalar o'z tasdig'ini topadi. Bordi-yu, Argos orqali e'lon berilib, so'ng tayinlov bo'lgan bo'lsa, unda hokim istasa istalgan mutaxassisni istalgan lavozimga qo'yishi mumkin bo'ladi va bunga hech qanday Argos ham to'sqinlik qilolmasligini isbotlab beradi. Dilshod Boboyevning qanday qilib Oqdaryo tuman hokimligida davlat tili bo'yicha maslahatchi lavozimiga kelib qolishining aniq sabablari, bunga yo'l qo'yib bergan xodimlar va boshqa qonun buzilishlar haqidagi yakuniy xulosani O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligining Samarqand viloyat bo'limi tez orada ma'lum qiladi degan umiddamiz. Salomat bo'ling.